24 fevral Ukraynalar uchun fojiali kun. Rossiya 2 yil muqaddam 24 fevral tongida Ukraynaga bostirib kirgan. 2-chi jahon urushidan keyingi eng qaqshatqich urushni boshlab bergan edi. Bu urush davomiylik jihatidan ham 2-chi jahon urushiga yaqinlashish ehtimoli mavjud. Rossiya-Ukraina urushi 3-chi yilga kirdi. Uning yana qancha vaqt davom etishi esa noma'lum. Har holda 2024 yilda urush yakunlanishiga doir umidlar kam. Rossiya Ukrainani 3 kun yoki 3 oy davomida egallaydi degan qarashlar allaqachon afsonaga aylangan. Urushning 2 yilligi munosabati bilan ukrainlarga murojaat qilgan prezident Zelenskiy shunga urg'u berdi. Ukrainlar o'z vatanini himoya qilishni uddalayotgani urush Ukraina shartlariga binoan yakunlanishi mumkinligini ta'kidladi. Zelenskiy Ukrainlarga Gostomel aeroportidan murojaat qildi. Urushning 2 yilligi munosabati bilan Kiyevga tashrif buyurgan Yevropa ittifoqi davlatlari yetakchilari, Kanada bosh vaziri ishtirokidagi tadbirlar ham shu aeroportda o'tkazildi. Bu bejizga emas, urushning dastlabki kunlari eng og'ir janglar aynan shu aeroportda kuzatilgan. Aeroportni egallagan Rossiya desanti keyinchalik uni tashlab chiqishga majbur bo'lgan edi. Bu jang Kiyev taqdirini hal qilgan asosiy janglardan biri sifatida e'tirof qilinadi. 2 yil muqaddam biz bu yerda dushmanni qarshilagan edik, hozir esa do'stlarimizni shu yerda qabul qilyapmiz dedi Zelenskiy ayovsiz janglarga guvoh bo'lgan Gostomel aeroportidan qilingan murojaatida. Zelenskiyning chiqishi Ukraina jamoatchiligidagi qarashlar ham urushning 1 yilligidagi kuzatilgan kayfiyatdan farq qiladi. Buning sababi nafaqat frontdagi vaziyatda, balki bu urushda Ukrainaga harbiy yordam yetkazishni kafolatlagan ittifoqchilar orasida ikkilanishlar kuzatilayotganiga ham bog'liq. Ayrim xabarlarga ishonilsa, Ukraina armiyasidagi o'q-dorilar, raketa, snaryadlar zaxirasi bir necha oyga yetishi mumkin. Armiya tejamli jang qilishga majbur. Urushga 2 yil to'lishidan bir hafta oldin Ukraina armiyasi Avdiivka shahrini tashlab chiqdi. Bu rus armiyasini so'nggi yildagi eng yirik g'alabasi sifatida ham baholanyapti. AQSh prezidenti Joe Biden Avdiivka bo'y berilishini Ukrainaga va'da qilingan harbiy yordam muallaq qolayotgani bilan izohladi. AQSh hukumati Ukrainaga ajratgan 60 milliard dollar miqdordagi yordam loyihasi hamon Kongress tasdig'idan o'tmadi. Harbiy yordam nafaqat AQSh, balki Yevropadagi ayrim ittifoqchilar tomonidan ham kamaygan. Buning sababi Yevropa zaxiralari cheklanganida ham ko'rinadi. Ammo urushga 2 yil to'lishi munosabati bilan Kiyevga kelgan yetakchilar Ukrainani qo'llab-quvvatlash qarorida qat'iy ekanliklarini yana bir bor izhor qilishdi. Qolaversa, Ukraina Yevropa ittifoqining qator davlatlari bilan xavfsizlik bo'yicha hamkorlik bitimlarini imzolayapti. Shunday bitimlar hozirgacha Germaniya, Fransiya, Daniya va boshqa bir qator davlatlar bilan imzolandi. AQSh bilan bitim muhokamada. Ammo xavfsizlik bo'yicha bu bitimlar Ukrainani urushdan muhofaza qiluvchi kafolat emas. Yevropa davlatlari o'z askarlarini Ukrainaga jo'natishga tayyor emas. Bitim asosan xavfsizlikni ta'minlashda Ukrainaga yordam ko'rsatishni nazarda tutadi. Ittifoqchilarning harbiy yordami esa avvalgi suratlarda bo'lmasa-da davom etyapti. Biroz avvalroq Germaniya tomoni navbatdagi yordam paketini e'lon qilgan edi. Ammo harbiy yordam masalasida asosiy o'rinda AQSh turishi, AQSh esa bu masala hamon muhokamada ekanligi inobatga olinsa, ayni paytdagi vaziyat Ukraina uchun ancha og'ir. Bu frontdagi janglarda ham aks etmoqda. Rossiya armiyasi butun front bo'ylab hujumga o'tyapti. Ukraina mudofaa tizimini kuchaytirishga kirishgan. Harbiy ekspertlar 2024 yilda mudofaa chizig'ini ushlab qolishning o'zi Ukraina uchun muvaffaqiyat bo'lishi, qarshi hujumlarni 2025 yilga mo'ljallashi mumkinligi haqida gapirishyapti. Bu farazlardan kelib chiqilsa, Rossiya-Ukraina urushi yaqin yilda yakun topmaydi. Har holda urushning 4-chi yiliga o'tishi ehtimoli haqiqatga yaqin ko'rinadi. Amerika ovozi uchun Kiyevdan Malik Mansur.